Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sotuvda tayyor pritseplarimiz bor edi. Ko'rib, videoda ko'rib kelibdilar YouTube'dan. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Adres neydan edi aka? Qoraqalpog'iston, Beruniydan. Beruniydan keldi tog'amiz. Mol pritsepini siz ham ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'lib, o'zim bir tanlab, yaxshi bo'lgandan keyin keldim. Yaxshi, yomon emas. Saylab oldingiz, ikkisidan birisini saylab oldingiz. Saylab oldim ikkovidan birisini. Yaxshi. Tayin So'z pritseplar qilib tayin. berdik. Qurbon hayitda bonus qilgan edik. 500 ming so'm. 500 ming so'm bonus qiladi. O'zi 11 million berib turadi. 10 million 500 ming so'm berdik. To'g'rimi? Ha. Rozimisiz tog'a? Rozimiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana pritsepimiz. Borti 50 santimetr, reshotkasi 70 santimetr, poldan 1.10. Yana ko'rishlaringiz mumkin. Teylar 76lik буровой truba baquvvat qilib yasalgan. Yana mashina nomerlari, парковка larni установка qilib berdik yine. Baquvvat qilib швеллер dan фаркоп larni установка qilib 2 tonnagacha garantiya, xudo xohlasa. 1 yillik garantiya kafolati bor. Krelni chiqib ko'rsatib bering aka. Yana krelni chiqib ko'rsatadilar. Yo, bismillah. Krellari усиленный baquvvat mana. Kim? Ko'rishlaringiz mumkin. Ya, yaxshi. Yon tomonlarini усиленный qilib, baquvvat qilib qo'yibmiz yana. Kimga shunday sifatli baquvvat pritseplar kerak bo'lsa, telefon qilaverasiz aka. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Tanlovda adashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.